Assalomu alaykum. Yaxshi insonlar, yaxshimisizlar? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Bunazli hozir biz Halim Şer bilan birgalikda bunlar shoxlardagiga qarab yo'l oldik. İlgari günü Mahmud Dodadan eshitdik, telefonlashdik. Umar shoxda kelganligi haqida mana Mahmud Dodadan biz xabar eshitdik. Shuning uchun yetib kelish avvalo mana shu Umar shoxga yordam qilganlardan Alloh rozi bo'lsin. Rahmatlarga mana olib keltiribdilar. Rahmatlarimdan ham Alloh rozi bo'lsin. Endi hozir borib Fatahaga kiramiz. Unda harakat qilaman. Qo'ldan kelgancha hozir oldin vaziyatni bilamiz. Yuraklar ko'taradi yo'qmi? Suhbatni unga qarab ozgina bir suhbat qilishga ham harakat qilib ko'raman. Avvalo berdimmi? Lekin hozirga yetib borib birinchi o'rinda chiroyli fotoha qilib aeroportga qarab yo'l olamiz. Undan keyingi videorolikimizni ham tuzatamiz. Aeroportga borib ketamiz. Birinchi o'rinda hozir menga birinchi qiladigan ishimiz erta tongda Umar shohlarga borib ko'ngil so'raymiz. Mana Zarkent to'g'onasida to'g'ri kirib kelasiz. Orientir keladigan odamlarga mana shu kirishgali uy. Mana shu yerdan mana to'g'riga qarab yuramiz. To'qvoy deyilarkan. Mana shu ko'cha. Aynan mana shu to'qvoy mahallasi deydi. Kim qoldi deganingizda. Juda so'lim joylar bor. Yo, xachir mı bu? Xachir. Xullas azizlar, duo qilib turasizlar, duo qilinglar. Bizlar so'roq-savollar oson bo'lsin. Joylar jannatda bo'lsin. Yotgan joylar nurlarga to'lsin. Ko'pchilikda duosi ijobat azizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hurmatli obunachilar, mana kirib chiqib oldik. Hol
holatni ko'rgan bo'lsalaring kerak, Umar Shoxt onalardan bir hol-ahvol so'raylik desak, hozir gaplashadi ham vaqt. Imkoniyati yo'q ekan, yotibdilar ekan, davleniyalari ko'tarilib ketibdi. Xudo xolasa tayinladik. Umar Shoxt dadalariga ham sal tinch bo'lganlaridan keyin xudo xolasa opamiz ham borib shu asablari juda charchagan. Xudo xolasa yotkizamiz. Opamizni ham qarattiramiz. Endi baribir qolgan farzandlariga, umr yo'ldoshiga kerak. Agar mana shu holatda tashab qo'yiladigan bo'lsa, to'g'risi o'zini oldirib qo'yadi opa ancha. Hozir xotinga ichkariga kirib chiqay, gaplashib chiqay desam, yotibdilar, davleniyalari ketgan. Hozir dor, hozir kelgan oq mashina dori olib kelgan ekan. O'shanga bezovta qilgimiz kelmadi opani. Olib kelishibdi, esalomon qo'yib olishibdi. Lekin biz kech bildik o'zimiz yetib kelganda, chunki bizga hech kim xabar ham bermadi. Yaxshi emas, Mahmud odam aytdilar. Aytdi, jo'natib yubordik. Deb biz qo'yilib bo'lgandan keyin eshitdik. Lekin barcha ehson qilganlardan Alloh rozi bo'lsin. Harakat qilindi. Qo'ldan kelgan chinni Allohning irodasi ekan. Hayotda qolishini biz ham xohlagandik. Nafaqat biz, hamma xohlagan edi, lekin Allohning buyrug'i bo'lar ekan, bandaniki emas. Shuncha sizlar shu yigitning haqqiga duoda bo'linglar. Doim oxiratlari obod bo'lsin. Joylar nurlarga to'lsin. Qolganlar salomat qilsin, bemorlarda Alloh dardlariga shifo bersin. Endi hozir biz to'g'ri azizlar, hozir tuya sutiga o'tamiz, chunki Toshkentdan bir qadirdon hojakamiz kelganlar, iltimos qilganlar, iltimoslarni bajarish uchun ketyapmiz. Juda ham yaxshi insonlar, Alloh umrlarini uzoq qilsin, ularning farzandlari baxtiga sog'lig'i bo'lganmiz. Ana undan keyin aeroportga yo'l olamiz, narsalarni yig'ishtirib tayyor qilganmiz. Endi bu yoq. Qayerga ketilyapti? Nima uchun ketilyapti aeroportga? Yo'q, aeroportga borganda eshitasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hamma-hamaga rahmat yana xolaslar. Shundan keyingi videolarda ko'rishguncha xayr bo'lsin, sog' bo'ling. Odiljon Hamidov boshchiligidagi Sarbon shifo sanatoriyasida tabobat asosida shifobaxsh tuya suti yordamida quyidagi kasalliklarga shifo topishingiz mumkin: jigar xastaliklari, sirroz, gepatit B, C, qandli diabet, allergik kasalliklar, oshqozon ichak kasalliklari, buyrak xastaliklari, yurak qon tomir kasalliklari, asab kasalliklari, bronxit bronxial astma, tuberkulyoz o'sma kasalliklari, psoriaz kasalliklari bo'yicha murojaat qilishingiz mumkin. Shuningdek, shifo maskanida dam olish va tibbiy muolaja xonalari, sayohat hududlari mavjud. Salomatligingizga hozirdan qayg'uring. Murojaat uchun telefonlar 91lik kod bilan 668 52 00, 99lik kod bilan 406 00 80. Manzil Farg'ona viloyati Toshloq tumani.